Azizlar, hozirgina prezident Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga o'z murojaatnomasini yakunladi. Qariyb 3 soat davom etgan murojaatnoma turli manbalar orqali jonli efirga uzatilganidan prezident tomonidan tilga olib o'tilgan raqamlar va faktlarga to'xtalib o'tirmay, Mirziyoyev nutqidagi eng muhim nuqtalarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Shu 3 soatga yaqin vaqt davomida prezidentni tinglab menda shunday bir tasavvur hosil bo'ldiki, 2023-yildan boshlab 6 yildan buyon o'tgan 6 yildan buyon mamlakatni boshqarib kelayotgan ikkinchi hukumatning yangi bosqichi boshlanishi mumkin. Prezident Mirziyoyev kelayotgan yildan keng ko'lamdagi ma'muriy islohotlar o'tkazish, davlat boshqaruv apparatini ixchamlashtirish haqida gapirdi va bu uning nutqidagi eng muhim nuqta bo'ldi desam adashmayman. Prezident o'tgan 6 yil davomida vazirlik va idoralar soni keskin ortib ketgani, keraksiz shtatlar ko'pligi, markazlashuv kuchli ekanini ilk bor ochiq tan oldi. Uning so'zlariga ko'ra, o'tgan vaqt davomida yangi vazirlik va idoralar tashkil etishdan boshqa iloj bo'lmagan, yo'q bo'lib ketish arafasida turgan sohalarni oyoqqa turg'azish va mamlakatni qo'lda boshqarishga majbur bo'lingan. O'zi shu vaqtga qadar jamoatchi faollar, tahlilchilar, jurnalistlar O'zbekistonda bir-birini takrorlaydigan vazirlik idoralar soni juda ko'payib ketgani haqida gapirib kelar edi. Endilikda prezident hozirda soni 61 ta bo'lgan vazirlik, qo'mita, agentliklar sonini 28 taga qisqartirish, ayni ixchamlashtirishni viloyat tumanlarda ham o'tkazishni taklif qilmoqda. Prezidentning kinoya qilishicha, hozirda hokimlarning qo'l ostidagilar soni shunchalik ko'payib ketganki, hokimlar hatto o'z muavvillarini tanimayapti. Shuningdek, Mirziyoyev vazirlar o'z tizimidagi korrupsiya uchun shaxsan javob bermayotgani, bunday holatga yo'l qo'ygani uchun o'z ixtiyori bilan ishdan ketmayotganini ham tanqid qildi. Endi ishini eplolmagan vazir iste'foga chiqadi, dedi u. Bundan tashqari, Mirziyoyev vazirlikka nomzodlarni ko'rib chiqishda parlamentning ham roli ortib borayotgani, nomzodlarni tanlash esa juda qiyin kechayotgani haqida gapirdi. Umuman, davlat rahbari nutqi davomida ta'lim, sud, huquq tizimi, ekologiya, ijtimoiy, iqtisodiy siyosatda bo'lajak juda muhim o'zgarishlarni e'lon qildi, ammo bu o'zgarishlarni amalga oshirish imkoniyatlari aynan yuqorida tilga olingan davlat boshqaruvi tizimini ixchamlashtirish va o'sha yo'sinda isloh qilish natijalariga bog'liqligicha qolaverishini oldindan taxmin qilish mumkin. Prezident murojaatnomasidagi qolgan eng muhim nuqtalar bilan esa BBC O'zbek xizmatining veb-sayti va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida tanishishingiz mumkin.